indemesler alemin seyre eyledim. Seyretim min bir riya hayre eyledim. En acip alem iken bu alemi, seyir etsin bu seher kimnin gami. Unde bir revzen iken her bir bina, ul binalarının içi de yok hava. Sorusu yok, sahni yok, ayvanı yok, akrabalar yok, aziz mihmanı yok. Bi uçağı, bi palasu, bi tanur, bi taamu, bi libasu, qaydanur. Aksarın tamın basıptır haru has, sahibi bar ku velikin bi nefes. Tamı ham, devarı ham tuprak erur, eski gardan ham koran uğrak erur. Üstüde sansız min çumalı yorgalar, türlü türlü kurtukun gız urmalar. Qaru yamgır tamların kılmış harab, loyga aylanmış tani ali janob. Bu binalar yonmayon katta kichik, ba'zisi kimning uyi nomi bitik. Ba'zisining ustida naqshini korlik, sangi marmarga bitik yodigorlik. Ermi, xotinmi, qarimi, yoshmi yoki jodu ko'zmi, qiyg'och qoshmi, kambag'almi, boymi yo olimmidi yoki hokim yo hakim ulkim edi. Yo gadomi, yo halim, yo ki chapan, kim tanib olar suyakning rangidan? Bir-biridan farqi yo'q hech kimsaning, posti yo'q so'ngak faqat jismi aning. Min takabbur bo'lsa ham da'vosi yo'q, nozaninlar nozu istig'nosi yo'q. Makr etishga holi yo'qdir makkorning, holi yo'qdir to'at uchun dindorining. Bir nafar ham og'zi sassiq mast yo'q. Sukkuvchi til urguvchi zo'r dast yo'q. Qo'ydi chiqdi yo'q buning ro'zg'orida, urdi yiqdi yo'q buning bozorida. Birni yuzga, yuzni mingga sotguvchi, ajralib sarmoyadan jim yotguvchi, elni behuda malomat aylagan, og'zidan gul o'rniga chiqmishdi-kan. Kimsada yo'q madhu wasfu lafu qof, yo'q g'araz ham dag'dag'a jangu masof, ko'zgu yo'q devorida ko'rmas uzun. Qancha kir bo'lsin yuvolmaydir yuzin. Besh qo'lin og'ziga tiqqan nafsi bad, komiga tuproq to'lib turto abad. Kim riyokoru munofiq behayo, qolmish elning la'natiga doimo, beadab bezoriyu xulqi yomon, ulfati bo'lmish u manzilda ilon. Bunda mansab yo'qdir, xushomad go'y yo'q, zeb u zinat birlarangu bo'y yo'q. Bunda yo'q hech kimga tahqiru nazar, xor kimdir bilmadim kim mo'tabar. Balki may gullabdan unmish lolalar, lola yuzlar qayda yo'qdir volalar. Jim yotur man degan boz-bozlar, betiydi tuproq erur endi paradozlar. Tadbiru purkorlik qo'l kelmamish, hiylayu ayyorlik qo'l kelmamish. Ishlatolmay tilni g'ivogar xomush, qolmamish oqilni ham bir aqlu xush. Qo'l uzatmaydur tama birlan gado, yo'q sahi ahlida ham lutfu saho. Pora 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 xurlar jismi ham, el aro butkul yo'qolmish ismi ham. Noiloj zolim yotibdur bemajol, notavon mazlumda ham yo'q qiylu qol. Og'zida tuproq xasis ochko'z va bahil, hammasin yer yebdi qo'ymay yilma yil. Alday olmasdan yotur aldoqchilar, tomga qum to'lgan yotur ayg'oqchilar. Qo'yniyda yo'qdir qalamkashning daftari, yo'q erur qonxo'rning qo'liyda xanjari. Yo'q ularda ixtiyoru iqtidor, qishmi kuzmi bexabar, yozmi bahor. Qancha ming yillar erur kim tun botur, qancha ming yillar erur kim tong otur. Kecha kunduzdan xabarsizdir ular. Butkul ermas bu tasavvur muxtasar. Tek yotur, xomush yotur, jimjit yotur. Tuprog'in ba'zan shamol bir qo'zg'atur. Ota-ona birla farzand bir-birin chehrasiga tashlay olmas ko'z qarin. Eru xotin birla xushu aqrabo, bir-biridan bexabardir mutlaqo. Bu so'zim ermas xurofotdan darak. Bu haqiqat olami ibrat demak. Soate bunda sayohat ayladim, ne sayohat ming nadomat ayladim. Ko'zda yoshim bo'lgan erdi pardador, yig'ladi dil parda ichida zor-zor. Nogahon keldi bir ovozi xazin. Tut quloq bir lahzayi men ham deyin, bor edi sevgan qator farzandlarim, ko'zlarimning nuriyu dilbandlarim, erkalatdim mehribonlik ayladim, sizladim shirin zabonlik ayladim, bir sovuq shabboda ham ko'rmay ravo, xastalansa tinmay istardim davo.
Ustarardım min meşakkatlar bilen, kullarım başıydı şavakatlar bilen, gâhı azgın, gâhı tozgın, men özüm, yenge kiysin deb ciger bendim kozum, gâhı puldar, gâhı buldum karzdar, yüz birerde turli teşvişler katar, voyaga yetkünçü u kuz qoralar, qomatim ham bo'ldi bag'rim poralar, qoldirarman deb ularga bog'uroq, men olib keldim dilimda qancha dog', qoldi unda zarnigor koshona ham, qoldi yoru oshino begona ham, rizq uchun yolg'on yashiq so'z ishlatib, ba'zida bir pul uchun boshim qotib, dompayib turgan shu tuproq pastida, men yotib turman oyoqlar ostida. Kelmadi yildir ko'zimning ravshani, ya'ni ul farzandi dilbandlar qani, bu makonim ustiga bir yo'l qara, bormi ayt hatto yog'ochdan panjara, bu meni hayron lol aylar edi, bu tasavvur poymol aylar edi, o'zga yondan keldi shuldan bir nido, aydi menga tut qudog'ing mutlaqo. Azizlar, bu lahatga yuz tuman armon bilan keldim, hisobi yo'q gunohu bi adad armon bilan keldim, qolib ahlu ayolim qasru ayvon moli mulkim ham, ketib jonim jasaddan ohu ming afg'on bilan keldim, kafandan boshqa hech bir narsa yo'q endi bisotimda, ko'zimdan ketdi nuru bu tani bejon bilan keldim, solib tobutga murdamni, o'qib do'stlar janozamni, ko'tardingiz lahat soriga bu imkon bilan keldim, eshigi tuyinigi ayvoni yo'q bir uyga qo'ydingiz, bu uyga na to'shak na oshu va na bir non bilan keldim, bu yer navbat banavbat odam avlodin yer erdi, lahat komiga men ham ushbu dasturxon bilan keldim, umidim bu qorong'u qabr ichra nur sochur albat, dilimda naqsh bo'lgan oyati Qur'on bilan keldim, meni rahmatli deb kim eski olsa unga ming rahmat, o'limga bo'ysunib haq aylagan farmon bilan keldim, duoda chustini ham fotihangizdan quruq qo'ymang, bihamdillah musulmon ahliman iymon bilan keldim.